Guanjuga kelib eng arzon skladlarni topdim deb video обзор qiladigan blogerlarda hozir sirini ochaman, ko'ringizlar. Qarangizlar, mana bularda оптом tovar sotilyapti. Faqat мешок ka olasizlar, donaga kamda kam beradi. Ko'ryapsizlar, bozorda o'rtasidamiz, magazinga kiryapmiz. Kirgandan keyin mana обзор ini ko'ringizlar. Xullas, bular 5, 10, 15, 20 yuanlik tovarlar. Mana bunaqa sviterlarni ko'proq olsangiz 5 yuan, 6 yuan, 10 yuangacha olasiz. Ko'p olsangiz keyin arzon qilib beradi 5 yuandan. Tap ikkinchi этаж ga chiqishadi blogerlar sekin-sekin. Ikkinchi этаж ga chiqsa, keyin yotib olishadi. Sklad topdim, sklad topdim, kurs sotaman 150 dollardan deb. Insof ham kerakda, yuzi yo'qlar. Mana sklad emas, birinchi этаж da tovar sotishadi, ikkinchi этаж ni sklad qilib qo'yishgan. Почти hamma shunday, hamma magazinlar shunday, ikkinchi этаж i sklad. Ko'rib turibsizlar, битком tovarlar. Hozir kattaroq joyga kiramiz. Mana ko'rib turibsizlar, bu yerda сортировка ketyapti. Оптом narxda ana opog'oylar ham shu yerda ekan. 你好. Ko'rlaringizmi? Donalab tovarni qo'yib olib, hushidan ketib biznikilar yotaveradi. Bunaqani olasiz o'zbek puliga 1000 so'mga deb. Mana shu qizda выбор juda ham katta. Biznikilar juda ko'p oladi shu yerdan. Bularda yana boshqa skladlari ham bor, katta-katta skladlari. O'sha skladlarga borib ko'proq обзор qilishadi qizlarimiz. Ko'rib turibsizlar, oxiri yo'q, yuraverasiz oxirigacha. Har xil tovarlar. Hammasi микс tovarlar. Mana tovarlar ham olinayotgan tovar, ko'ringizlar. Ko'ylaklar har xil aralashdi. Futbolka olsangiz, только futbolka keladi. Qarangizlar, детский двойка lar 15 yuandan. Endi arzonroq qilib beradi qopga olsangiz. Hozir qopga solishyapti. Ko'rib turibsizlar, har xil, только микс da aralashma. Детский двойка lar тоже 15, 20, 25, 30, 5 yuan, hammasi har xil. Кофточка ko'ylaklar. Agar bir qopda ko'ylak olsangiz, hammasi bir qop ko'ylak, faqat микс keladi. Pastda tovar sotishadi, ikkinchi этаж da hammada sklad. Adashib qolishingiz ham hech gap emas bu yerda. Mana shunaqa skladlarda WeChatni olmoqchi bo'lsangiz, подписка bo'lib, mana shu videoimni 10 ta do'stingizga поделиться qiling. So'ng storiesimni ko'rsangiz, Telegram gruppam bor. O'sha gruppada полный бесплатно WeChatlarni beryapman. Sizlar bemalol прямой заказ qilishlaringiz mumkin. Hech qanaqa kurs sotib olishingiz shart emas. Faqat kommentariyaga "Gulruh super" degan so'zni yozib qoldirsangiz, minnatdor bo'laman.